Hürmetli izleyiciler, biz Danlaya gerek taşıyıp yürüyoruz. Bu yılda İfara ayı gecesi programı sorgulama topluluğumuz aslında uzun çiller gruzan bol butmada. Olislerden İfara ayını katta ona canları sanal var opamlı sorgulama yetkisi koyuyoruz. Birinci gelde mihriban kızları Firuze opamge, nebirler İfara ayge, kuda canları Dilşad opamlarge, ayı canları merhaba opamge ve kaynonaları merham onamızge. Bahçe bahçe sorgulama sanal var opam. Kolevetse turmuş otoları İslam akem, mihriban fazlaları Doniyor akam, Diyor akam nomlaridan birgalikda topshiriq qo'yamiz. Xursandchilik ulashamiz. Boshlaymiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar, hurmatli qadrli baland qadrdonlar, barchangizga mashhur joy bo'lgan bugungi bayramda mustaqillik ayyomlari sizlarga muborak bo'lsin. Qolaversa, bugun razvoz vakillari mashhur joy bo'lgan Koshonaga qadamlar jida qilishlarining eng asosiy sababchisi qolaversa albatta ayjonsi dada jonisini ko'zlarining oqib qorasi bo'lgan Ifora oilani davlat markaziga chorlab qoladim. Albatta Feruz opa qolaversa Nurdin aka bilan birgalikda mehmonlarning Gülderaz Kansaklar Sağlısı Aslı'nda bak mı arkaya yapalım? Assalamu alaikum. Fizzo Pajir Bogan Hursançilikler. Çinli gözlerler mübarek olsun. Nurdin aka, acayip bo'lgan xursandchiliklar mübarek olsun. Bugün aynen sizlerden tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Bugün sizlerge olislardan mehribon ayajoningiz Sanobar opam nomlaridan bir-biridan acayip sovg'a salomlar bilan tashrif buyurganmiz. Xolaversa, albatta Ifora oyining bobojonisi Islom akamlar, tog'ajonlari Doniyor akamlar, Diyorbeklar nomlaridan aynen siz uchun birinchi galda albatta acayip bo'lgan guldastalarni topshirib qo'yamiz. Mehmonlarning guldiroz qarsaklari sadosi ostida albatta rahmat. Acayip bo'lgan xursandchiliklar, shodiyonalar muborak bo'lsin. Xudo xohlasa albatta Ifora oy 100 yoshlarni qarshi olganda hammamiz birgalikda nishonlash nasib bo'lsa aylasin. Olislarda yurgan onajonlar ham albatta shu yerda bo'lsinlar. Har doim eng bebaho ne'matlardan biri bo'lgan sog'lik, salomatlikni Ifora oyga tilaymiz. Albatta hali bu hammasi emas, Ifora oy uchun acayip bo'lgan Malikaxon qo'g'ilchoqlari yana joy bo'lgan ko'klajalarni olib kelganmiz. Olislardan onajonlari, shu yerdan bobojonlari nomlaridan guldiroz qarsaklar bilan topshirib qo'yamiz. Va albatta mana shu ko'rib turgan ajoyib bo'lgan qalasiga ham bugungi kechamizning haqiqiy qirolichasi, haqiqiy malikasi Ifora oy uchun albatta tog'ajonlari, onajonlari, bobojonlari nomlaridan qabul qilib olasiz. Bugungi barcha sovg'alar faqatgina sizni kelganingizda ko'nglingizni ko'tarish uchun. Har doim albatta o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringiz amalga oshishiga tilakdoshmiz. Albatta hali bu hammasi emas, agar mumkin bo'lsa maddamlarga Sanobar opamni qudajonlari Dilshoda opamlarni davlat markaziga chorlab qolardim. Shu yerda bo'lsalar albatta guldiroz qarsaklar sizlarga ustida marhamat ichidaman.
bu ajoyib bo'lganchilik o'zlar sizga bu bo'lmagan bo'lsan, o'zlari olislarda bo'lsa-da, qaramasdan ham harakat qildilarki, barcha-barchalarga ozgina bo'lsa-da kayfiyat ulashsak, ozgina bo'lsa-da xursand qilsak deb, qolaversa mumkin bo'lsa albatta davramizga sanobarobarni ayajonlari marhaba onamizni va albatta qaynonajonlari, ikkinchi onajonlari marhab onamizni ham davra markazga chorlab qoladi va unga qadar albatta Dilshod opamga atalgan ajoyib bo'lgan soatlar, ajoyib bo'lgan kartinkalarni topshirib qo'yamiz. Guldiroz xatchaklar bilan birgalikda marhamat. Yurak sho'rlik bahçesiga ko'mganidir. Ajoyib bo'lgan xursandchiliklar, shodiyonalar bo'lay bo'lsa, inshaalloh va har kuningiz shunaqa xursandchilik, shodiyona bo'laversin. Xudo xohlasa, nabirangiz sizga xizmatkor bo'lsa, xizmat qilishdan charchamasin. Bu kelin emas, sizga qiz bo'lsin. Har doim sizga xizmat qilishdan charchamasin. Albatta, xal muhammas emas. Marhamat, onajonlarning davlat markaziga chorlab qolindi bu. Albatta, onajonlarga atalgan ajoyib bo'lgan sovg'alarni shu bilan bir qatorda jonli ijrolar, onajon qo'shiqlari aynan sizlar uchun. Marhamat. Canınızdan utken edin, yürek yürüyüp bahçesine kömgen edin. Yaşı günler yakın kirip kaldı ona. Kınmasa, doğruyum ki sana. Kınmasa, sızmır bu oyun ki sana. Baktım ya, mutluluk hasta bulman ona. Kecha man Sanobar opam bilan gaplashsam, Sanobar opa onajoningizga man nima deb qo'yitsam, man kechagina eslayman, o'zim yosh kelinchak edim, onajonim meni farzandlarimga chillaguzon qilishga shoshib yurardilar, bozorlarga borib yurardilar. Vaqt o'tishini qarangki, onajonimni ham yoshlari ulug' bo'lib qoldi. Qaynonajonimga kattadan katta rahmatlar aytib qo'yinglar. Qolaversa qizimni qaynonasiga kattadan katta rahmatlar aytingki, men bilamanki qizimni injiqliklari bor. Shu injiqliklarga chidab yurgan qaynonajonlar, ya'ni onajonlarga kattadan katta rahmatlar aytib qo'yinglar. Har doim sog'u salomat bo'lib yursinlar. O'zim olislarda bo'lsam-da onalik qilib yurgan mani qudajonimga katta rahmatlar ayting dedilar. Har doim albatta sog'u salomat bo'lib yuring. Oilangiz ahilligiga butun mahalla ko'y havasda qarasin. Shunday baxtli bo'lsinki, farzandlaringiz dunyodagi eng baxtli insonlar sizni farzandlaringizga havas qilib yursinlar. Har doim mana shu onajonlarga duo qilishdan charchamasinlar. Keling, men hurmat va ehtirom bilan mikrofonni onajonlarga bersam, ikki og'iz yaxshiliklarni onajonlarda eshitsak, marhamat. Ilohim umri uzoq bo'lsin, rizqim faroq bo'lsin, borgan joylariga tinch bo'lsin, ishlari o'ngidan kelsin, mana shunchalik qildi. Ilohim niyatlariga yetsin, qo'sha qarisin, mana evaralikmi, chevaralikmi bo'ldik, ilohim katta bo'lsin, baxtini bersin, qo'sha qarisin, hamma sog' bo'lsin. Rahmat, bir ta olqish qo'yaymizmi? Afiyatizajon. Domot bilan birga qo'sh shaqarigin, ballarim ko'p bo'lsin, qizing ham katta qiz bo'lib yursin iloyim. Qaynang bilan qaytangda hurmat izzatida bo'l hamisha. Sog' bo'lgin, salomat bo'lgin. Hamisha topganlaring faqat yaxshi kunlarga ketsin. Ajnoqcha marosimlarga faqat qatnashib yurgin. Kelasi yil Xudo o'g'il farzand bersin, yana ham ko'p chelagrizonlar qilib beraylik. Rahmat onajonimizga olqishlar bo'lsak, rahmat. Marhamat, Dilshod opamga bersak, ikki og'iz yaxshiliklarni farzandlar uchun sizdan eshitsak. Rahmat. Mana shu nevarachamiz katta bo'lsin. Qulab bo'shiga, onalari, bobolari, hammamiz sog'-salomat bo'laylik. Xudolarni uzoqqa yuribdilar, sog' bo'lsinlar, ishlariga o'rin. Nima niyat qilgan bo'lsalar, niyatlariga yetsinlar. Rahmat, yaxshilar, har doim sizga hamroh bo'lib yursin. Albatta, keling, men hurmat va ehtirom bilan Feyza opa mikrofonni sizga bersam, mana onlayn tarzda Sanobar opa bilan ko'rib o'tdilar. Nimagaki, rosa tayyorgarlik ko'rdilarki,
Ma hatto ki to'yga ham bormadim. Chillagurzorlar bo'ldi, bormayapman. Juda-juda jonimdan ortiq yaxshi bo'lishini albatta farzandlarimga yetkazib qo'ydinglar. Juda qattiq sog'inganimni albatta farzandlarimga yetkazib qo'ydinglar. Kerak mana shu sizni rosa xursand qilishga o'rilgan, faqatgina sizni kayfiyatingizni ko'tarishga o'rilgan mehribon ayajoningizga o'ylaymanki, sizda ham ikki og'iz yaxshi tilaklar bo'lsa, mana onlayn tarzda ko'rib o'tiribman, sizda eshitamiz. Assalomu alaykum, avvalom bor kelganlaringiz uchun. Men shunday baxtliman, Xudoga shukr, shunday shu ota-onani farzandi ekanimdan. Yaxshimi, yomonmi? Borlariga shukr hamisha. Men dinni shunday yaxshi ko'raman. Hamisha men oldimda turganlar. Uzoqda bo'lsalar ham Xudoga shukr, onalik mehrini hech ayamaganlar men uchun. Kattakon rahmat, men shuncha qilib narsa qilib nima qilganlariga. Xudoga shukr, qaysi azob bo'lsa bizlar sizlar shu yerda. Kattakon rahmat. Videomdagi ham kattakon rahmat. Shu buyim ketganlardan beri meni oldimga turibdilar. Qancha deyish qildirgan bo'lsa ham boshqa. Xudoga shukr. Ko'taradilar. Men bo'lsa o'zi bir kishi pul oldimga beradilar. Xudoga shukr. Borlariga shukr. Qo'chaman. Men katta qiz bo'lsa, nasib bo'lsa birga kirganiga yana tabriklashga kelinglar. Kattakon rahmat hammalaringizga. Bejon kattakon rahmat sizga. Endi tez keng bayoq beshikdagi uxlaylik. Endi beshikdagi kelinglar. Rahmat, bitta olqishlab qo'yilgan bitta rahmat. Rahmat yaxshilar uchun albatta endi shunday chiroyli bayram bo'lganlarda haqiqiy bayram bo'lishi uchun chiroyli tarona bilan davom ettiraylik. Barcha yurakli e'tiborlarni davra markaziga chorlab qolamiz. Undan keyin joy bo'lgan tortlarni ochish marosimini o'tkazamiz. Hozircha keladigan navbat chiroyli qo'shiqlarga marhamat. Yana bir bo'lajak bo'lgan xursandchiliklar, chillagurzorlar bu bo'lsa, albatta hali bu hammasi emas.
bugünkü mehmonimiz uchun ajoyib bo'lgan tortlar keltirgandik. Uxlab qolibdi. Endi ayajonlar bilan dadajonlar birgalikda yaxshi tilaklar qilib, shamlarni ochirib beramiz. Xudo xohlasa kelgusi yil mana shu damlargacha barcha o'ylagan yaxshi niyatlaringiz amalga oshadi degan umiddaman. Marhamat, qolgan mehmonlar bilan birgalikda qarsaklar bilan qo'llab-quvvatlab turamiz. Marhamat. Shunday chiroyli bayram odamlarni chiroyli fotosessiya bilan davom ettiramiz. Marhamat, hammamiz yaqinroq turib olamiz. Bugungi sanaga esdalik uchun rasmlarga tushib olamiz. Ham esdalikka qoladi, qolaversa tarix varaqlariga muhrlab qo'yamiz. Marhamat, yerdagi navbat fotosessiya. Barchani birgalikda fotosessiyaga taklif etamiz. Barcha yig'ilgan mehmonlarga albatta yoqimli ishtaha, oqshomingiz xayrli o'tsin. Rahmat barchaga. Gardan gelin bir adam. Sağ olun. Gardan gelin bir adam. Gardan gelin bir adam.